Qorola chiroyli xonaji olaman degan aka-ukalarimiz diqqatiga. Assalomu alaykum Chimyonus kanalining aziz obunachilari, zoyiqimdan biz kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba. 28 aprel 2029 yil. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Varashil mahallasida Anvarjonlarda, Azbeylarda xonadondamiz. Sotiladigan 6 bosh g'unajillarni gulini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib kommentariyaga fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar, narxlar aytilaveradi, talashib, tortishib, savdolashaverasizlar. Shundaymi, Anvarjon? To'ppa-to'g'ri. Olib borib berishi dastavkalari bepul qilishadi vodiy bo'ylab bittaga ham. To'g'rimi? Yaxshisiga qilaman. Kelajakda ko'p yillar xizmatimizni qiladi degan aka-ukalarimizga Telegramlar orqali adres qilib jo'natib qo'yasizlar. Jonivorlar qarang, chiroyliligini. Yaxshisiga bo'ladi, xudo xolasi. Qani, qaysindan boshlaymiz? Qaysindan boshlaymiz? Yog'dan boshlaymiz. Yog'dan boshlaylik. O'sha, ha. Yog'dan boshlaylik. Yog'dan baqirib, zo'ri oxirda chiqadi dedi-yu. To'g'rimi? Ama hammasi ham zo'r. Yo, zo'r, hammasi ham chiroyli ekanim. Demoqchi bo'lganim. G'unajilarni ikkita olsalaring, xudo xolasa, kuzgador katta bo'ladi, kuzgador kassa bo'lib turadi. O'sadi, mumkin qochib ham qolar. To'g'rimi? Yaxshi sigir qilaman deganlar, yana. Bo'ylari bir 15 plus minus shunaqa. 10-15 ning o'rtasida. Yebichlar yaxshi? Yebich ham yaxshi. Yonovlar qilingan. Sinovdan o'tgan. Yonovlar qilingan. Yaxshi. Mayli. Nargina yetdi. Hozir g'unajinda sezoni birodarlar, bozorda ham g'unaji bilan shu ko'cha shu nimadagi ko'chatlar savdosi zo'r bo'lyapti. Keyin bir gap, bozorlarga boramiz, xudo xolasa ozgina qani. Ruxsat berib turasizlar, bozorlarga yana qaytib chiqamiz. Bozorlarga borilganim yo'q. Ozgina sog'ligimizda muammo bor, o'shaning uchun xudo xolasa harakatdamiz. Qani? Chiroyli g'unajin ekan, bilmayman. Qani. Uy buru 15 plus minus shunaqa. Yaxshi. Baqaylardingizchi? Chiroyli kaftarga o'xshagan g'unajin ekan. Yap yo'q. Nech bir? Anvarjon? Ekko jupiga aytaveraman aka. Ha, juplar. Xo'p. Juplar. Jupiga 19 yarim ni o'tib beraman aka. 19 million 500 mingdan. Ha. 19 million 500 ming bo'lsa 9 million 250 dan bo'ladimi? Ha, shuna bo'ladimi? 9 million 250 mingdan kami bor. Xo'p, hammasi kam. 9 milliondan desa ham o'sha yo'q. To'g'ri hisobladimi? 9 million 250 dan bo'lsa? 9 million 750 dan bo'ladi. Ha, 9 million 750 dan. Uzr. Xo'p, 9 yarim dan ko'rar ekanmiz-da, bo'lmasa, bo'laradimi, ko'p tushirib bermaydi o'zi. Bundan dunyo ham qolmasa kerak. 9 yarimdan 19 bo'ladimi? 19 million. Ha, hisob aka bo'ldi. Ha, bo'laveradi. 19 million kam bor, 9 yarim milliondan kami bor. Yengiroq sotaveringlar aka. Kelajagi buyuk, yaxshi o'nadilar, xudo xolasa nima, yaxshi sigir bo'ladi. Xudo xolasa. Jublab olinglar, olgan odam baraka topadi. Qani, eti ham yaxshi bularda. Yemlab qo'yganmi, xudo bilan. Ketdik. Endi qoralarni ko'rsatamiz. Sal bularga nisbatan bo'ydorroq, balandroq ikkalasi ham. Mana aka. Siz ham yetalashib bermaysizmi, shu iltimosga aka. Jublab yetalaysiz, siz chiroyli chiqar aka. Makkam shu. Ha? Ha, bo'laveradi aka. Ha, bu akani ham ishga berib yubordim, ammo uzr. Ya, o'z jiyanim bu ham. Jiyangizmi? Ha, begona men. Ha, ovozingdan. Mana, juplab olinglar, mana juplab. Bitta-bitta salinglar, dastavka bor. Katta g'unajilar ekan. Ha, ba'zi bir bozorlarda aytilgan narxdan jich o'tib berishar ekan. 200 ming, 100 ming, 300 ming. Bizi vodiyda ancha-ancha o'tib beradi, millionni pastda o'tib beradi. To'g'rimi? Azbek, bir xil bozorlar yo'q, bo'lganda bizi bozorlarda ancha-ancha o'tib beriladi. O'shaning uchun insonlar har qatdan ko'radida, o'shaning uchun hali har xil xayolga bormanglar.
ko'pgina ko'pgina tushib berishadi. Shu hojagina dastapkalari bor, dastapkalari u uzoqlarga ospulga bormaydi, kelishyapsiz-da. O'shalarni inobatga olishsin. Voha tomonlarga ham boraveradi jupcha. Ha, alardan ham telefon qilib murosa qilyapmiz har xonasiga. Deyarli. Holatga qarab kelishilyapti. Ha, holatingizga tashlaydi, zakonat olib borib beryapti. Ha, zakonat tashlayapti, o'g'ri. Faqat to'xtinglar. O'sha haligi gaplar, eslatmalar esingizda? Shu, aka. Zakalar tashlasa bir-birimizga ishonch hosil bo'ladi-da. Pul o'ylamasan tashlaveringlar. Aldamaydi pullaringga. Hop. Bo'ylari 1.15 dan balandroq. 1.20 ham to'g'rimi? 1.15. Usturog'ida deb ko'ray, 1.15 plus minus deb. Dan balandroq. 1.15, ha, 1.15 plus minus. 1.15, 1.20 plus minus deylik bo'lmasa. Nech bildingiz? Juppiga 20500. Xohlasalaring ekranda o'nta xonada, xohlasalaring chap tomonida, farqi yo'q. Nech pul? 20500 so'm kamini. Millat aytyapsiz? Tushirganimga aytyapsiz. Ya, tushirganingizga kamini ham beraman, aka. O'nadan tushirmasam ham, savdo qilsam ham bo'laveradi-yu. Hisob aka 20000 so'm kamim bor. Kam bor-a? Bo'laveradimi? Kamim bor. Kamini qilib beraman, dastapkasini qilib beraman. Boradi. Boradi. Hisob. Qani kichkina miyimlar bas. Ha, yaxshi narsa. Endi kamerada qanaqa ko'rinyapti, bilmayman-u. Birodalar kelib, bu g'unajilar bitta nimasini aytay. Yemasa, ichmasa qatarib oladi xolos. To'g'rimi? Ha, endi bu yaxshi emasa, ketdi, hayni. Sigir bas, ustini boshqasini ko'rib olgan. Omar, bo'lsa kassa bo'ladi. Borib, sigir qilib, boqsangiz ham bo'laveradi, misol, yemlab yorsangiz ham bo'laveradi. O'shib ketdi. Ha? Yemlab yorsangiz. Yanaroq. Berib turinglar. Bitta nandara baylar jon. Ha, yechur. Ko'rdilaringmi? Mana tomon sal baland, mana mana turgan tomon baland. Mana turgan tomon past. Polvoni kerakmi? Polvoni. Yechur. Zo'ri kerakmi? Zo'ri kerakmi, zo'ri? Mana jubbiga hozir. Hozir. Manga qo'shib qo'yamiz. Jublab olaman deganlar. Torting. Chiroyliligini qarang, mashalloh. Ha, kimasa qilar. Bular yo'g'onroq, bular bo'y baro baland degan ma'noda. Na, qarang. Tissilar. Qarang. Totinglar, totinglar. Qale, yeb ichishlar, yelinlari zo'r. Yelinlari ashabdan ham ko'rinyapti. Teli sut ko'p sigir bo'ladi, xudo xolasa. Jubbiga olinglar buni ham. Jubbiga tavsiya qilaman. Bir-biriga qiziqib yeydi. Hali mo'ri o'rmaydi, cherik bo'lsa. To'g'rimi? Bitta bo'lsa mo'ri o'rsa ham quloqingizni qomatga keltirib boradi. Razmerini qarang, tushgan. Ko'kraklarni qaranglar, tuyoqlarni qaranglar. Nima deydi? Qayerini ko'rsatib beraman? Sekinini ko'rsatib beraman. Mana. Nima, tayyor bo'lyaptimi deyman-a, qonajinlar ham, ha? Jonivorlar qarang. Orqalarini ko'rsatib bering. Mashaqqatini. Tort beringlar, bitta uzun yetalab beringlar. Tortinglar. Tortlan qalinglar. Oqsagan, boshqa bas yurishlar joyda. Tort olsan. El buni tort. Tort ber. O, polvon. O, polvon ekanda. Yap yo'q, qani. Xo'p. Ko'rsat beringlar o'sha ishlardan yetar. Bo'laveradi. Endi shu, endi turing. Nech bildingiz endi bular? Anvarjon, 21.5 deymiz hoja aka jupkuni. 21.5 million, nima bo'ladi? 10 million 750 dan. Ha? 10 million 750 dan narx aytilyapti. O'sha jupiga Samarqandga qadar olib berish ichida hozir. Shunaqami? Ichida. Samarqandga qadar deyapman. Jupni olganingiz Samarqandga ketdi, olib beraman. Ashy aytayotgan narxni. 21 million 500. Endi undan uzoqrog'iga 1.5 million, 1.5 million aqaba qilib bo'ladi. Mana qarang. 21 million 500 ming kami bor Samarqandga qadar deyapman. Ya endi ashi 21 million 500 mingga dastlabga qilib beraveraman. Kami bor-da kirish. Ya Samarqandga kami qilib tur dastlabga qilsa chi qiynalib olaman-da. Uzoqmi? Necha yo'l yuriladi? Endi 6 soat yuriladi. Aka yo'q deganda 2 millionga olib ketadi lekin uni. Ha. Yo'q degan ag'ana hisobini olib oling-da. Yo'lkir 2 million Samarqand. Ha, ekovini juppicha. Ha. Xo'p, menga qarang. Bo'pti, necha bir kami bor vodiy bo'ylab. Xullas, umuman necha bir kami bor? Vodiy bo'ylami? Umuman necha bir kami bor? 20 million 500 ming so'm kami bor. 20 million 500 ming kami bor. Kami bor. Xullas Toshkentdan u yoqqa kelishiladi. Hmm. Bo'laveradimi? Kelishamiz, ha. Kelishiladi. Ashnisini aytib o'tinglar aka.
Dastlabki vodiy bo'ylab 5 platni bitta o'g'anga ham, lekin uzoq yaqinga kelishilar. Kelishilar, xudo xolasi. Qo'rqmasa zakolat tashlasin, xo'p. Kelishilar. Yemasa akalar, yemasa, ichmasa. Ha. Amerikadan bo'lsa ham qatar olib kelar. Olib kelish bo'yningizga. Ha, yeb ichish, xudo xolasi, hoji aka. Mollar o'z tanasini ko'ryapsiz-ku? Yo'q, yo'q. Yaxshi ko'rsatmas. Oma qimmat aytma, mana tushirib tushirib aytdim bu safar aka. 20 million 500 ming so'm vodiy bo'ylab o'tib beraman. Dastlabki qilib beraman. Nariglari 20 million so'm dedim-a? Nariglar 19. Nariglar 19 qimmat bas. Bu aytaka narlardan tushamiz yana. Ko'pgina ko'pgina tushib beraman. Shu beram. Dastlabkasini bir dona o'yinga vodiy bo'ylab. Ha. Shuni aytib o'tdinglar. Qolgan joylardan ham istasam xolasi Rossiyadan-da, joningiz Koreyadan. Yetalab beringlar. Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston farqi yo'q. Farqi yo'q. Plastik pul tashlasam bo'ldi. Aka, xudo xolasa kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab yetkazamiz uni. Gap yo'q. Qayerdan bo'lsa. O'rta o'ringa O'zbekiston bo'ylab 5 platni qilib olasiz. Ya, ya, endi murosa qilamiz aka. Kelishilar-da. Murosa qilamiz. Nimaga deng, bo'zay narxi aniq-da. Ha, ko'p. Aniq, ko'p qo'ymaymiz aka. Bu aytaka narxlarimizdan tushamiz. 3-4 so'm xayrini o'tib beramiz, dastlabini qilib beramiz. Mana qarang. Xo'p aka. Bir xayrini qilib, ha, o'z chiroyli qilib kelishtirib berasiz. Aka, telefon qilishaversin. Chiroyli qilib beraman. Yo'q, necha nomeringiz? 90li. Ha. 563 563 41 aha 81. Rahmat. Telegram mana shunda. Bali o'ringlar. Telegramdan yozasiz, Telegramga e'tiborli bo'lib turasiz, musofirdan qayerdan bo'lsa ham bitta so'raganga ham olib borib bering. Ha, Anvarjon, ha. Xudo xolasi. Xudo xolasi akalar, kech kuzgador katta bo'lib ketadi inshaalloh, xursand bo'lasizlar. Kassa bo'lib turadi. Chorva bor eshigida, xonadonda, chorva bor xonadonda. Alloh barakani boshqacha beradi. Sinama haqi bitta olib ko'ringlarda, chorov bor xonadonda qandaydir barakali bo'ladi, bitta bo'lsa ham, to'g'rimi? Ha, albatta aka. Bu so'zlaringdan videolarimizda, so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ma'zur tuting, qadringiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun mol boq, yaqinlaringiz uchun ehtiyot. Mol boqqan ham kam bo'lmaydi, hoji aka. To'g'ri. Kam bo'lmaydi. O'zingiz o'zingiz uchun qilaversiz. Unutmaymiz, yana uchrashamiz, salomat bo'linglar.